Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Ko'pchilik so'rashgan, ranglari necha xili bor, qanaqasi bor, obzor qilib bering, ko'rsatib bering. Juda ko'pchilik so'rashuvdi. Talablarga binoan mana nima deyapti bu san'at asari. Lilalarni qarang. Subhanalloh. Ranglari 4 xil hozircha. Mana bular hali ochilishga ham supat qilmayapti. Ochilyapti, ketyapti. Barakasini bersin. Ular ham o'zgacha bir ajoyib. Bular hali ikkitasi ochilib turibdi mana. Mana bitta yana 5 ta g'unchasi bor, ochilmagan. Ochilganda bundan ham chiroyli bo'ladi. Mana bunisi juda chiroyli ekan, bunisi ham o'zgacha. Kimga kerak bo'lsa, zakaz qilaverasizlar. 12 ta viloyatga chiqarib berish xizmatlari bor. Salomat.